14 kundirki haligacha Farg'ona katta kanalida qidiruv ishlari olib borilmoqda, lekin aytarli darajada natijalarga erishilgani yo'q. Olomon esa videoga olishdan boshqasiga yaragani yo'q. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Bingo TV kanali. Tasodifiy kuzatuvchilar, kanalimizga obuna bo'lish yodingizdan chiqmasin. Egilsa egiladigan, bukilsa bukiladigan navqiron 17 yoshdagi yigit o'z sevgan qizi bilan arzimagan mojaro uchun o'zini Farg'ona katta kanaliga otdi. Mana 14 kundan beri biron natijaga erishilgani yo'q. Tomosha talab olomon esa videoga olishdan boshqasiga qodir emas. Voqelik haqida batafsil ma'lumotni marhumning do'stidan eshitamiz. O'shdan keyin Abdulaziz menga telefon qilib Telegramga kirdi. Kirsam o'sha qiz bilan yozishgan SMSlarni tashlagan ekan, ko'rib, keyin bo'tqachida ishim bor edi, bo'tqachiga ham kelsam, o'shaning ichida telefon qildi menga Abdulaziz. Telefon qilib kanal do'biga chiqib olganman dedi. Keyin yugurib chiqdim, kanal do'biga chiqsam, ichi olgan ekan, masjid ekan. Keyin yig'lab o'sha qiz haqida gapirdi, 1,5 yildan beri o'yin qilib yurgan ekan dedi. Keyin men uni eplolmay, keyin Diyorbekda chaqirdim telefon qilib chaqirsam, uni ichida u menga yig'lab o'tirdi kanal do'bida. Uni ichida bu bola keldi. Keldi, bunga ham o'sha arzon qilib, u qiz haqida gapirib, nima qildi. Keyin uni ham tinchlantirib, bu qildi. Tasalli berib o'tirganimizdan keyin u pitirchilab nima qildi. Shuning ichida u qizga telefon qildi. U qizga telefon qilib, o'sha sababini so'radi. Nima o'yin qilding, meni o'qilding dedi. Qiz indamadi. Indamay keyin telefonni o'chirdi. Keyin uni ichida Diyorbek keldi. Sarvarga telefon qildik. Sarvarganimizdan keyin u pitirchilab, bu sarvar kelgungacha kiyimlarini yechib, turshichan bo'lib olib yugurib yurdi kanallar bo'yida. Bog'da ichiga kirib, vaqt shu yugurib yurgandan keyin sarvar keldi. Sarvar chaqirdi, keyin chiqdi. Bunga ham yig'lab o'sha gaplarni aytdi. Keyin o'shaning ichida turshichan yugurib yurgan, kanalda pastga tushdi. Keyin kanalda pastga tushib, "Men hech kimga keragim yo'q ekan, meni o'yin qilib yurgan ekan 1,5 yildan beri" dedi. Keyin biz ota-onaga keraksan, bizga keraksan, o'qizga kerak emassan, o'rtasi qilma bitta qizga unaqa qilib deydi. Keyin men baribir hech kimga kerak emasman dedi. Orqasiga burilib turib sakrab yubordi. Uni ichida keyin biz yechindik. Diyorbek bilan ikkovimiz yechindik. Diyorbek birinchi yechini bo'ldi. U tashab chiqqandan keyin Diyorbek tashladi. Diyorbekni ko'rib shing'idi. Qaytib chiqmadi. Keyin qayerga tashlashni bilmadim. Keyin Diyorbekni totib oldim. Undan keyin aqqa cho'xtardik. Shu chiqmagandan keyin shu 102 ga telefon qildik. Domlalarimizni chaqirdik. O'qishdan keyin uyda o'tirsam, telefon qilib qoldi Islomjon. "O'rta kelmasam bo'lmaydi, Abdulaziz javob olamidan" dedi. "Ha, bo'pti, ketyapman, boraman" dedim. "Tezroq kel" dedi. "Xo'p" deb telefonni o'chirdim. Keyin yo'lda kelyapti, telefon qildim. Joyda aytishdi, qayerdasanlar desam, "Kanalda ashtidamiz" deyishdi. Keyin keldim. Kelsam, Abdulaziz meni quchoqlab yig'ladi. O'sha qizni gapirib, o'yin qilgan ekan deb. Keyin unga kerak bo'lmasa ham bizga keraksan o'rta, o'zingni bos. Desam, "Ha, xo'p" dedi. Keyin eplolmadik, Islomjon ikkovimiz eplolmadik. Bizni itardi, aqitardi. Keyin yechim oldi. Keyin Sarvarga telefon qildik. Bunga telefon qildik. Bu ham keldi. Bu kelguncha Abdulaziz bizdan qochib, bog'ning ichiga tushib ketib qoldi. Arada ichiga o'tib olgan ekan. Keyin biz ikkovimiz o'qtardik. O'qtarsa keyin bu bola keldi. Kelib turib chaqirdi. Abdulaziz chaqiruvdi, chiqdi. Chiqib turib bunga ham mana shu bizga aytgan gaplarni aytdi. Aytib turib keyin kanalda bo'yiga tushib oldi. Keyin ichimga qadrim yo'q ekan, kerak emas ekanman, 1,5 yil o'yin qilibdi endi. Keyin Islomjon yo'q, bizga kerak, senga kerak bo'lmasang ham deb gapirdi. Keyin terada ushlab turdi. Biz endi pastga tushmoqchi bo'ldik, shuni orqasiga burilib sakrab yubordi. Keyin men yechinib ketdim. 1 minut ichida yechinib bo'lsam, u suv tepasida turgan ekan. O'sha yoniga sakradim, bitta sakrasam, suv tagiga kirib ketdim mana. Keyin suv tagidan chiqsam, suv tepasida ko'rinmadi Abdulaziz. Yana bir marta shing'ib, yana bir marta chiqsam, yana ko'rinmadi. Keyin chekkaga bir bola qilib suzib chiqib oldim. Bolalar tortib olishdi. Keyin bu men kiyingani tepaga chiqdim. Ular nariyoqqa qarab ketishdi, svetlarini yoqib. Keyin
naqa qildik, domlalarga telefon qildik, 102 ga Islomjon telefon qilib chiqdi hammaga. Shu keyin dan beri shu ahvol. O'sha 22-kuni men uyda ishlarim chiqib qoldi, maktabga bormadim. Keyin xullas obeddan keyin 5:30larda Islomjon telefon qildi. Telefon qilib aytdiki, "O'rta desam, kelmasang bo'lmaydi" dedi. Dedi, "Nimaga?" desam, "Abdulazizcha ichib olibdi, kanal bo'yida kayib" dedi. Dedi, "Diyor yashatamiz" desam, "Ha, Diyor ikkalamiz ham chetdamiz, yig'lab o'tiribdi hozir aytdi, baqir-chaqir qilyapti" dedi. "Atcha to'xtab turish" dedim, "Ushlab turish, boraman hozir" dedim. "Ha, bo'pti" deydi, velosipedda keldim. U kelgunimgacha o'zi Diyorbek telefon qildi, "Kelyapsanmi" dedi. "Ha, chiqib qoldim" dedim. Bordim, mana shu ketayotgandim, yana o'zim telefon qildim, qayta sallar deb. "Qaqa yuradi" telefon qildim. Mana shu kanal bo'yiga chiqqanimdan keyin chap tomonga yurib to'g'ri kelaversam, o'zi baqiryapti Abdulaziz dedi. "Ha, bo'pti" dedi. Dedim, bordim. Borsam Abdulaziz bekim olgan ekan. Keyin to'xtab turib Abdulaziz desam, yonimdan chiqdi. Suv sathi 1,5 metrga tushirildi. MCS xodimlari 14 kundan beri tinimsiz qidiruv ishlarini olib borilmoqda. Kunlik voqelikni Jasurbek.uz kanali yoritib bormoqda. Ota-onalarga sabr tilagan holda videorolikni yakunlaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling.